Toshkent viloyatining boy tabiati, ob-havosi, unumdor tuprog'i va rivojlangan infrastrukturasi mahalliy hamda xorijiy investorlarni o'ziga jalb qilishi bu sohada respublikada yetakchilik qilishi uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Erkin iqtisodiy maxsus sanoat zonalariga soliq imtiyozlarini qaytarib berilishi, tadbirkorlar tomonidan olib kirilayotgan xomashyolarga bojxona imtiyozlarini qo'llanilishi, kameralar nazorat o'rnatilgan bir vaqtda unga ma'muriy sanksiyalarni qo'llanmasligi bekor qilinganligi tadbirkorlarga juda bir keng ishonch bilan yurtimizda tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirishga imkoniyat yaratib beradi. Rossiyada, Janubiy Koreyada, Italiyada bo'lgan savdo yarmarkalarida viloyatimizni tadbirkorlari milliy mahsulotlari bilan ishtirok etishdi va bunda eksport shartnomalari imzolashga erishildi. 2021-yilda eng uzog'i Chili davlatlariga ham shartnomalar imzolandi tadbirkorlarimiz tomonidan va mahsulotlar eksporti amalga oshirilmoqda. Viloyat bo'yicha tumanlarning o'sish nuqtalari barchasi hisob-kitob qilib olindi hamda mahalliy sanoatni rivojlantirish bo'yicha o'sish nuqtalari belgilab olindi. Masalan, mana Ohangaron tumanida qurilish materiallarini rivojlantirishga ixtisoslashtirilgan bo'lsa, O'rta Chirchiq tumani mebel sozlik, Parkent tumanida farmatsevtika sanoatini rivojlantirish bo'yicha o'sish nuqtalari belgilab olindi va bir qator yangi loyihalar bu sohalarda amalga oshirilmoqda. Viloyatimizning barcha tumanlarida investitsiyalarni o'zlashtirish, mahsulotlar eksportini amalga oshirish hamda yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha belgilangan reja prognozlari ortig'i bilan bajarib kelinmoqda. 2021-yilning o'zida qabul qilingan 10 dan ortiq tadbirkorlarga berilgan imtiyozlar, preferensiyalar natijasida bu ko'rsatkichlarimiz yanada o'sishiga asos bo'ladi. Bugun viloyatning qaysi hududiga bormang, yangidan yangi investitsion loyihalarning ish boshlayotganiga guvoh bo'lasiz. 2021-yilning yanvar-avgust oylarida qiymati 4 trillion 41 milliard so'm bo'lgan 512 ta investitsiya loyihalari ishga tushirildi. Natijada 3 trillion 622 milliard so'mlik ishlab chiqarish quvvatlari ish boshladi va 9483 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Mazkur yangi ishga tushirilgan loyihalar hisobiga 18 milliard 856 million so'm byudjetga tushumlar tushishiga erishildi va 32.7 million dollarlik mahsulotlar eksportga yo'naltirildi. Toshkent viloyatining har bir tumani ma'lum bir yo'nalish bo'yicha ishlab chiqarish uchun ixtisoslashtirilmoqda. Masalan, Ohangaron tumanida o'sish nuqtasi sifatida qurilish mahsulotlarini ishlab chiqarish belgilangan. Shu yilning bahorida mahsulot tayyorlashni boshlagan zamonaviy pishiq g'isht ishlab chiqarish korxonasidamiz. Loyiha qiymati 4.3 million dollar bo'lib, shundan 1 million dollari Xitoy davlatidan to'g'ridan-to'g'ri kiritilgan investitsiya hisoblanadi. Hozirda bu zavodda bir sutka davomida 200 mingta pishiq g'isht ishlab chiqarilyapti. Zavod 2021-yilda tushdi Bahorda. 2 yil qurilish qilgan edik. Xitoylar bilan hamkorlikda qilyapmiz. Xitoy davlatidan investorlar bizga oborudovaniya ustuni olib kelgan. Hozirgi bugungi kunga bizda 3 smenalik ishlayapti. 60 ta odam bank bo'lyapti iz bilan. Mahsulotimiz bir xil chiqadi. Bitta mahsulotimiz shu mana shu g'isht chiqyapti. Ham ichki bozorga birinchi o'rinda, keyin o'zi Qozog'istonga eksport qilyapmiz. Hamisha hammasi O'zbekistonniki. Bizlarda o'zimizda lo'z bor, trupak. Trupakka biz kalin qo'shamiz i ko'mir qo'shyapmiz. Texnika bizda pressdan boshlanadi. Pressdan g'ishtlar chiqadi. Ular bu zavod aylanasiga qilingan. Bu aylangan paytda yuradi, robot birinchi yuradi, robot sadka qiladi xom g'ishni. Xom g'isht tabiiy ko'rishda bo'lyapti. Undan keyin pechkaga kiryapti. Pechkada o'ziniki sektorlar bor. Har bitta sektorda quritadigan sektori bor, pishiradigan sektori bor, i sovutadigan sektori bor. O'sha sektorlardan o'tib, keyin tayyor mahsulot chiqaveradi. Bu korxonada ish jarayonlari zamonaviy texnologiyalar asosida tashkil etilgan. Deyarli barcha ishlarni robotlar bajaryapti. Qancha degan
Mening ismim Yan Chanli. Bu yerda bosh arxitektor bo'lib ishlayman. Zavodimizdagi hech bir uskuna to'xtab qolmasligi, to'liq quvvatda ishlab turish uchun javobgarman. Bugungi kunda O'zbekiston va Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasidagi munosabatlar juda yaxshi. Bu yerda mahalliy aholi mehmondo'st va o'zaro ahil. Bizning firmamiz faoliyati bitta xalqqa bitta yo'l, ya'ni Buyuk Ipak yo'li doirasida amalga oshirilayotgan ko'plab loyihalarning biri hisoblanadi. Biz O'zbekiston bilan hamkorlik qilishdan manfaatdormiz va minnatdormiz. Bu yerda bizning ishlashimiz va yashashimiz uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Buning uchun biz hamkorlarimizdan, qolaversa O'zbekiston Respublikasi hukumatidan minnatdormiz. Maqsadimiz atrof muhitga zarar bermasdan O'zbekistonning tabiiy boyliklaridan to'g'ri foydalanib, o'z ishimizni davom ettirish va rivojlantirishdan iborat. Rahmat sizlarga. Vazifam tayyor mahsulotni tayyor qilishni sotga qilish, ya'ni taxlash, robot bilan taxlash. Robot boshqarishni, ya'ni remontlar bir oy davomida Xitoylardan o'rganib, shu yerda operator lavozimida hozirda ishlayman. Robotni o'zim boshqaraman. Robot ishlash jarayoni juda ham qiziq va tez. Bir tekisda taxlaydi, xato qilmaydi, zamonaviy robot. Juda ham zamonaviy texnologiya. Inson qo'li bilan ish bajarilmaydi, texnologiya ish bajaradi. Juda ham ishonasan, shunchaki robot texnologiyalarini pult orqali boshqarib turilish kerak. Operator monitordan boshqarib turilish kerak. O'zimizning chaqqon yigitlar xitoylik mutaxassislardan robotlarni boshqarishni bir pasda o'rganib olishdi. Hozirda korxonada 60 dan ziyod ishchi o'rin yaratilgan bo'lib, asosan shu atrofda yashaydigan aholi ishga jalb qilingan. Korxonada 6 oydan beri ishlayman. Ishlarimiz yaxshi, ishim o'zimga yoqadi. Uyimdan uzoq emas. Yo'lkira sarf qilmayman. Yeb ichish obyektlarimiz ujinlar shu yerda. Maxsus kiyimlarimiz bor, beradi. Oyliklarimiz o'z vaqtida. Ishimiz unaqa og'ir emas. Hamma narsamiz knopkada boshqariladi. Hamma texnologiyalar zamonaviy. Shu oyligim shu oilamga yetyapti hozircha. Yaxshi, ikkita o'g'limga ham xudo xolasa, unisiga ham kamkosini yetkazib turibmiz. Biz o'zimiz mahalladan shu yerda hozir taxminan 7 kishi shu yerda ishlayapmiz hozir. O'zimiz atrofda yaqin bolalarim shu 7 kishi birga ishlaymiz. Hozir ancha yaxshi bo'ldi bizga. Boshqa joydan ko'ra mana shu yaxshi bizga. Bekobod tumani markazdan ancha uzoqda joylashgan bo'lib, hududda qishloq xo'jaligi rivojlanishi uchun qulay sharoit mavjud. Shu sababli tumanda aynan qishloq xo'jaligini rivojlantirish, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash va eksport qilishga mo'ljallangan yangi loyihalar ustida ish olib borilmoqda. Bekobod tumanida 12 ta eksportyor korxonamiz bor, ularga 800 gektar yer maydoni ajratilgan, eksport mahsulotlarini yetishtirib boshqa davlatlarga eksport qilish bo'yicha. Bugungi kunda bizga 2021 yilga 19 million eksport prognoz rejasi belgilangan. 6 oylik davomida biz 105%ga, ya'ni 10 million 500 ming so'mlik qilib bajardik. Bu asosan qishloq xo'jaligi mahsulotlaridan biz yetishtiramiz. 3 sezonlik bizda eksport nimamiz bor. Bu degani bahorda ko'katlar eksport qilamiz. Yozgi mavsumda mana Ukraina davlatiga, Rossiya davlatlariga qovun, uzum hamda tarvuz eksport qilinadi. Kuzgi nimamizda mana hozir biz 15 ming gektarga dukkakli mahsulotlar ekkanmiz hamda Peking karamini ekkanmiz. Eksportyor korxonalarimiz o'shani ekishgan. Kuzgi mana hosil yig'ishtirib olgandan keyin bularni Pokistonga eksport qilish rejalashtirilgan. Endi investitsiya nimasi bo'yicha qishloq xo'jaligidan bizni tumanimiz asosan agrar rayon bo'lganligi uchun qishloq xo'jaligi mahsulotlar yetishtiramiz. Biz investitsion loyihalarimizni shunga qaratganmizki, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash. Mana hozir quriladigan yog'ni qaytarish zavodimizda turibmiz. Mana bu yerda biz endi paxtachilikka hamda g'allachilikka moslashgan rayonda. Chigitni qayta ishlab turib, undan yog' mahsulotlarini olib, qolgan uni ikkilamchi mahsulotini boshqa davlatlarga, masalan, Tojikiston Respublikasi eksport bilan shug'ullanish. Biz ixtisoslashtirib boryapmiz. Investitsiya bilan eksportni
hajmini nimasini bir-biriga moslashtirib rejalashtirib boryapmizki. Mana bu yaqinda bizda Rossiya davlatidan yaqinda investorlarni qabul qilib oldik, kutib oldik. Investitsiya vazirligimiz tomonidan yuborilgan ekan. Ular bilan biz yerlar maydonlarimizni, yetishtirilgan mahsulotlarimizni tanishtirdik. Ular Yakutiya respublikasiga ularda qish ko'p bo'lganligi uchun 12 oy davomida ular mahsulot olamiz deyapti. Ularga ko'proq quritilgan holatda olishdi. Ular nima qilganligi uchun biz Rossiyadan kelgan investorimizga biz sushka zavodi quritishdi. Va shu quritib, qadoqlab, bu yerda ko'ryapsizmi, ham eksport, ham qishloq xo'jalik mahsulotlariga investitsiya olib kirib, yangi ish o'rni yaratilyapti-da. Chunki agrar rayon, agrar rayon bo'lgandan keyin biz uni hamohangligini bog'lamasak, biz unda natijaga erishmaymiz. Bu qurilish maydoni katta korxonaga aylanishi, yuzlab bekobotliklar uchun ish o'rinlari ochilishi va katta miqdorda qishloq xo'jaligi ekinlari qayta ishlanib, o'simlik yog'i hamda chorva uchun ozuqa yem mahsulotlari ishlab chiqarilishi maqsad qilingan. 2021 yil aprel oyida yog'moy kombinat qurish uchun bizga 3 gektar yer ajratilgan. Hozirgi kunda qurilish ishlari davom etmoqda. Loyiha qiymati 15 milliard so'mda, 5 milliard o'z mablag'i hisobidan, 10 milliard bank krediti hisobidan. Loyihani ishga tushirish muddati 2022 yilning 2-choragiga yetib belgilangan. 100 dan oshiq ishchi o'rni yaratish rejalashtirilyapti. Bizni quradigan zavodimiz kuniga 50 tonna paxta chigitini, 70-80 tonna pista, undan tashqari yana soya, masxat, shunga o'xshash hamma turdagi mahsulotlarni qayta ishlashga mo'ljallangan. Chigit mahsulotlari o'zimizda olinsa, semichka, boshqa mahsulotlar chetdan import qilinadi. Rossiya, Qozog'istondan import qilib olib kelinadi. Yog' ichki bozorga bo'ladi, qolgan yem mahsulotlari eksportga chiqadi. Bir oyda endi 1,5 ming tonnadan 300 tonna yog' ishlab chiqariladi, paxta yog'i. Semichka ishlagan taqdirda 1000 tonnadan oshiq semichka yog'i ishlab chiqariladi. Tadbirkorlar uchun qulay investitsion muhitning yaratilishi bunday yangi loyihalar soni va ko'lami kengayishi uchun asos bo'lyapti. Tumandagi yana bir korxona faoliyati bilan tanishdik. Turli xil ko'katlar, karam, piyoz, sabzi, jo'xori kabi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirib, Rossiya hamda Germaniyaga eksport qilish bilan shug'ullanayotgan bu korxonada ham ayni kunda ishlar qizg'in ketyapti. Bizning tashkilotimiz 2016 yil tashkil topgan. 170 gektar yer maydon bizga berilgan. Hozirgi kunda maydonlarimizda 70-80% tomchilar sug'orishga yo'lni qo'yganmiz, ya'ni tomchilar sug'orishda bizga nihoyatda qo'l kelyapti. Ya'ni bu bilan faqat nafaqat sug'orish, balki o'sha beriladigan ximiyaviy mineral o'g'itlarini ham tejab qolyapmiz. Ya'ni bu yerda hosilni sifatini chiqarishda nihoyatda bizga qo'l kelyapti. Ya'ni standart bizga hosilni beryapti shu tomchilar sug'orish orqali. Hozirgi kunda 60 dan ziyod ishchi xodimlarimiz bor. Kelajakda bundan keyin ham ishchi xodimlarni ishchi o'rinlarini yaratish rejamiz bor. Ishchi xodimlarimiz mana shu o'zimizning korxonamiz yaqin atrofida yashaydigan qishloqlardan kelishadi. Asosan biz qishloq xo'jalik mahsulotlaridan salat karamlar ekamiz, shirin makka, sabzi, lavlagi shu narsalarni eksport maqsadida ekamiz. Hozirgi kunda bahorgi kuzgi ekinlarimiz bor. Bahorgi ekinlarimizda mana shirin makka, misol uchun shirin makka ekkan bo'lsak, 1 million 200 ming dollarga bahorgi mavsumini biz eksport qildik. Kuzgiga niyatimiz bor, xudo xolasa kuzgi ekinlarimizdan shirin makkalarni 2,5 ming dollar miqdorda eksport qilish maqsadimiz bor, rejamiz bor. Asosan biz hozir Rossiya bilan shartnoma tuzganmiz. Boshqa davlatlar bilan shartnoma tuzilish niyatlarimiz bor. O'sha niyatda mana salat karamlarimiz har yiliga mana shu salat karamdan misol uchun bir 10 xil turi bor. 10 xil turini yetishtiramiz. Iceberg, ramen, frize, lolo rosa degan navlari bor. Shularni eksport qilamiz. Jo'xorini hozir biz texnologiyasini sotib olyapmiz. Ya'ni Ispaniya, Xitoy bilan shartnoma tuzdik. Uni texnologiyasini hozir o'rnatyapmiz. Mana shu jo'xorini hozir mavsumi boshlandi. 3-4 kunda o'sha boshlaymiz buni uzib. Vakuumli apparatlar bor. Shunda apparatda qadoqlanib Rossiya davlatiga eksport qilamiz. Berilgan shartnoma bo'yicha har yili mana rejalarimizni bajarib kelyapmiz. Mazkur korxonaga ajratilgan yerlarga zamonaviy tomchilatib sug'orish tizimi o'rnatilgan. Suvni zaxirada saqlash uchun havzalar qurilgan va kerakli nasos qurilmalari o'rnatilgan. Maydonlarda jo'xorining turli navlaridan tashqari salat karamlarining ko'plab turlari yetishtirilmoqda. Mana bu kale deb nomlangan o'simlik e'tiborimizni tortdi.
biz uchun yangilik bo'ldi desak ham bo'ladi. Chunki bu turdagi ko'katlar bizni oshxonalarimizda ommalashgan, ammo xorijda bunga talab yetarlicha ekan. Bu yerda yaratilgan 120 dan ortiq doimiy va mavsumiy ish o'rinlariga shu atrofda yashaydigan aholi jalb etilgan. Men mana shu yerda 5 yildan beri ishlayman. Issiq ovqatlarni vaqtida abitlarda yeymiz, oyliklarni vaqtida olamiz. Mana bolalarimning tirikchiligi, bolalarim ham hammamiz mana shu oilaviy kelib ishlaymiz, karam chiqaramiz mana. Uyim yaqin, mana uyim mana shu ko'rinib turgan birinchi uy bizning uyimiz. Ishga boshda yo'lkira qilmaymiz, hamma narsa yetarli. Orada ishdan keyin borib, uylarimiz ishlarini qilishgan vaqt topamiz. Shu yerda ochilganiga rahmat. Mana hamma narsamiz yetarli, butun aholi mana shu yerdan ko'pchilik aholi qozonlarimiz shu yerda qaynayapti. Korxona istiqbolda xorijiy davlatlar bilan hamkorlikda Jo'xorini vakuum holatda qadoqlab, eksport uchun tayyorlab beradigan yangi zavodni ishga tushirishni reja qilgan. Hozirda qurilish ishlari boshlangan. Toshkent viloyatida ishga tushirilayotgan loyihalarning xilma-xilligi, hududda barcha yo'nalishlarda ish olib borish uchun qulay investitsion muhit rivojlanganidan dalolat beradi. Ohangaron shahridagi bu korxonada zamonaviy televizorlar, turli hajmdagi monitorlar hamda oshxona isitgich pechlari ishlab chiqarilmoqda. Ko'rib turganingizdek, zavodda zamonaviy ishlab chiqarish uskunalari o'rnatilgan va ish jarayonlariga asosan yoshlar jalb etilgan. Ishchilar uchun munosib sharoitlar yaratilgan. Men televizorni platasini o'rnataman. Bunda platani birikmasligiga, ekran simlari joydaligiga e'tibor berishingiz kerak. Maxsus o'quv mashg'ulotlari olib boriladi. Avval nazariy, keyin liniyada amaliy tarzda o'rgatib boriladi. 3 kun davomida shu ishni o'rganganman. Ishim og'ir emas. Bu korxonada ishlayotganimdan mamnunman. Ish boshlaganiga hali ko'p bo'lmasa-da, ohangaronlik yoshlar bu sohada anchagina tajribaga ega bo'lib olishdi. Shohruh Joniqulov eng oxirgi ko'rik jarayonini amalga oshiradi. Sifat bo'limida ishlayman. Bir nomi finalni deb ataladi. Mendan keyin qadoqlashga o'tib ketadi televizor. Bunda asosan garantiyalarga keyin har bitta televizorda o'zining raqam, maxsus raqami bo'ladi. Biz o'sha maxsus raqam orqali seriya apparatdan korobkaga shu qadoqni chiqarib beramiz. U raqam korobkada ham bir xil bir-biriga to'g'ri kelishi kerak. Oldi ramkalariga qaraymiz. Linza, knopkalari, dinamikalariga e'tibor beramiz. Bu yerda eng asosiy ko'rishni biz qilamiz. Bu yerga ishga kirganimdan keyin malaka oshirishga jo'natishda biz yerda o'z bilim va ko'nikmalarimizni yanada ko'proq mustahkamladik. Bu yerdan kelganimizdan keyin o'sha o'zimiz bilgan narsalarni mana shu yerda birga ishlaydigan o'rtoqlarimizga tushuntirib berib boshladik. Loyihamiz 10 million dollarda loyihalashtirilgan. Hozirgi kunda bizda 350 dan ortiq ishchi xodimlarimiz ishlamoqda. Birinchi bosqichda televizor ishlab chiqarganmiz. Hozirgi kunda mikrovalnovka ishlab chiqarmoqchimiz va hozirgi kunda ishlab chiqarayotganimiz monitorlar ishlab chiqaryapmiz. Televizorlarimizning yangi modellari loyihalashtirilyapti. Ko'rib turganingizdek, orqamizdagi qurilayotgan zavodimiz hozirgi kunda televizorning orqa qismi, demak, shtampovka qismini ishlab chiqarish zavodi ish jarayonini ko'rib turibsizlar. Bu yerda kelajakda yana 150 ga yaqin ishchi o'rni yaratiladi. Bu yerda ishchi xodimlarimiz asosan Ohangaron shahridan, shu atrofimizdagi qishloqlardan, shu yerda o'qigan yoshlarimizni ishga ta'minlaganmiz. Asosiy ishchilarimiz yoshlardan tashkil topgan. Mahsulotlarimiz ichki bozorimizga va eksport qilamiz. Tojikiston, Ukraina, Rossiya, Qirg'iziston, shu davlatlarga hammasiga eksport qilamiz. Eksportimiz ishlab chiqarayotgan mahsulotimizni 10-15% dan yuqori tashkil etadi. Ishlab chiqarish hajmimiz bir kunda 2,5 mingdan ortiq televizor ishlab chiqaramiz hozirgi kunda. Mingdan ortiq monitor ishlab chiqaramiz. 500-600 dan ortiq mikrovalnovka pechlar ishlab chiqariladi. Ikki
2021 yılda Toshkent viloyatidagi 103 ta loyihalar hisobiga 295.9 million dollar to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar o'zlashtirilishi belgilangan. 2021 yilning yanvar-avgust oylari uchun belgilangan 183.4 million dollar reja prognozlari 208.2 million dollarga, ya'ni 114% ga bajarildi. Olmaliq tog'kon sanoati shahri ekanini yaxshi bilamiz. Bu sohada ish yuritayotgan korxonalar nafaqat Toshkent viloyatida, balki respublika miqyosida ham ahamiyatga ega bo'lgan yirik quvvatlar hisoblanadi. Ammo bugungi kunda shaharda boshqa ko'plab yo'nalishlarda ham kichik va o'rta biznes loyihalari ish olib bormoqda. Olmaliq shahrini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturi doirasida joriy yilda 115 ta loyiha ishga tushirilishi, 450 milliard so'mlik investitsiyalar kiritilishi hamda 2,5 mingta yangi ish o'rinlari yaratilishi rejalashtirilgan. Bugungi kunda jami bo'lib 75 ta loyihalar ishga tushirilib, 1600 dan ortiq ish o'rinlari yaratildi. Natijada 150 milliardlik investitsiyalar o'zlashtirildi. Yil yakuniga qadar 90 tadan ortiq yana loyihalar ishga tushirishimiz natijada o'sha aholining turmush darajasini yaxshilash maqsadida xizmat ko'rsatish sohasini yaratish hamda sanoat ishlab chiqarish loyihalarini 2 barobarga oshirish rejalashtirilgan. Joriy yilda Olmaliq shahrida 25 million dollardan ortiq eksport amalga oshirish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda 1 sentyabr holatiga 106.9% ga eksport rejamiz bajarildi. Investitsiya muhitini yaxshilash, tadbirkorlarni jalb qilish va o'sha ularga barcha qulayliklar yaratish borasida qulay bir tizimni ishini boshladik. Tadbirkorlarning kommunikatsiya tarmoqlaridagi muammolar hamda o'sha eksportga qulaylik yaratish maqsadida mana har haftaning chorshanba kunini o'sha Olmaliq shahar hokimi boshchiligida va sektor rahbarlari boshchiligida tadbirkorlar uchrashuvi belgilangan bo'lib, doimiy o'sha yo'lga qo'yilgan. Yengil sanoat yo'nalishi bo'yicha Turkiya investitsiyasi asosida ish boshlagan mazkur korxonada bugungi kunda o'zimizda ishlab chiqarilgan paxtalik gazlamalaridan kiyimlar tikilib, xorijga eksport qilinmoqda. 2017 yil avgust oyida tashkil topganmiz. 2017 yil dekabr oyida mahsulot chiqarish boshlaganmiz. Turkiya bilan qo'shma korxonada. Mahsulotlarimizni Germaniya va Rossiyaga eksport qilib kelmoqdamiz. Biz O'zbekistonda ishlab chiqarilgan paxtali xomashyodan foydalanamiz. Shuning uchun ham jahonda bizning mahsulotlarimizga talab juda ham kuchli. Asosan yosh bolalarga, futbolka, ko'ylaklar, chaqaloqdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalarga ishlab chiqaramiz. Buyurtmachilarimiz talabiga qarab mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Xudo xolasa kengayish niyatimiz bor kelajakda. Ishchi o'rinini 350-400 taga yetkazish niyatimiz bor. Turkiyalik investor Bilol O'zgan bu korxonani tashkil etish uchun dastlab 250 ming dollar miqdorida, keyingi jarayonlarda yana 70 ming dollar investitsiya kiritib ish boshlaganini ta'kidladi. O'zim O'zbekistonga 2004 yilida kelganman. Ba'zi firmalarda ishlaganman. Har xil firmalarda 2017-gacha ishlaganman. 2017-da o'zimning joyimni qurganman. Hozirgi kunda 160 ta ish xodim bilan ishlayapmiz. Har xil davlatlarga, Germaniyaga, Italiyaga, Rossiyaga eksport qilyapmiz mahsulotlarimizni. Buyurtmachi bize o'zi jo'natadi dizaynlari. Biz o'zimiz burada tayyorlab jo'natamiz. Ma'qul degandan keyin ishlay boshlaymiz. Hozirgi kunda chet elda Yevropa bilan buyurtmachilar bilan gaplashyapmiz. Buyurtmamizni ko'paytirmoqchimiz. Yevropaga eksport qilmoqchimiz. Bugungi kunda tadbirkorlar uchun O'zbekistonda ish sharoiti juda ham yaxshi. Bankdan, sog'liqdan hech qanaqa muammolar yo'q. Ish normal ketyapti. Kelib hamma tadbirkorlar ish qilsa bo'ladi. Korxona zamonaviy tikuv, bichuv va qadoqlash texnologiyalari uskunalari bilan jihozlangan. Ishchilar zamonaviy jihozlar bilan bemalol tillashib, chaqqonlik bilan ishlayotganlarini ko'rib, havasingiz ortadi. Ishga kirganimga 3 oy bo'ldi. Bu yerda o'rgatishlar juda ham yaxshi, keyin juda ham qiziqarli ishlar olib boriladi. Yangidan yangi modellarni, har xil kiyimlarni tikib chiqazamiz o'zimiz. Menga bu yerda masterimiz Zulxomarov va masterlik qiladi. Ular juda ham yaxshi master hisoblanadi va hamma ishlarni biladi. Ulardan hozirda ta'lim olmoqdamiz tikuvchilik bo'yicha. Hozirda deyarli hamma ishlarini bilaman. Reshma, zinger, overlock hammasini tikaveraman bemalol. Sharoitlarimiz hammasi yaxshi.
o'zimizda avtobusimiz bor, olib keladi o'zi. Bizning mahallamizda ham juda ko'p qizlar birga kelib ketamiz. Abet o'z vaqtida shu yerda, abet ham o'zidan, keyin oyliklari ham o'z vaqtida. Olgan oyligimiz o'zimizga qoladi. Yo'l kiraga, abetga pul sarflamaymiz o'zimizdan. Sharoitlarimiz juda ham yaxshi. Yaxshi ishlasak, oyliklarimiz har 2-3 oyda oshib turadi. Boshliqlarimiz ham, muomalalar yaxshi hammalari. Bayramda pullar bo'ladi, bayramlar qilib beradi bizga. Spatikka kelyapmiz hozir. Men manjetlarini o'rgandim. Mana kamarlar tikyapti, manjetlar. Yonimda sheriklarimiz ham o'g'ini davom etkizyapti. Yaxshi ishlarimiz. Bilmagan narsalarimiz ancha o'rganib oldik shu yerga kelib. Oldin uy bekasi bo'lganman. Mana 3 yil bo'ldi. Qancha ishlar o'rganib, shu ro'zg'orimga yetib turibdi. Xo'jayimga yordam beraman. Oilamga foydam tegyapti. Rahmat. So'nggi 5 yilda Bekobod shahrida jami 1 trillion 781 butun 10.5 milliard so'mlik 519 ta investitsiya loyihalari ishga tushirildi va 5263 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi 6 trillion 195 butun 10.5 milliard so'mni tashkil etdi. Bu miqdor 2016 yilga nisbatan 4 barobar ortiqni tashkil etadi. Shaharning asosiy kapitaliga kiritilgan investitsiya hajmi 410.9 milliard so'mni tashkil etdi. Agar qiyoslaydigan bo'lsak, bu miqdor 2016 yilga nisbatan 3.5 barobarni tashkil etmoqda. Bekobod shahrida Xitoy, Rossiya, Hindiston, Janubiy Koreya, Tojikiston, Qirg'iziston kabi xorijiy va qo'shni davlatlar bilan hamkorlikda investitsiya loyihalari amalga oshirib kelinmoqda. So'nggi 4-5 yilda oladigan bo'lsak, butun O'zbekistonimiz kabi Toshkent viloyatini Bekobod shahrida ham juda katta iqtisodiy ko'rsatkichlarga erishildi. Jumladan mana Bekobod shahrida qator qo'shma korxonalar, chet el korxonalari tashkil topdi. O'zimizda ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar soni kundan kunga o'sib bormoqda. Birgina eksport salohiyatini oladigan bo'lsak, Bekobod shahrini so'nggi 3 yil ichida 4-5 barobarga ko'paydi. Bugungi kunda mana 1 dollar ham eksport bo'lmagan davrga solishtiradigan bo'lsak, bugun kichik va o'rta korxonalar hisobiga 2021 yilda 12 million AQSh dollari eksport qilinmoqda. Asosan qo'shni Tojikiston, Rossiya hamda Italiya davlatlariga eksport qilinyapti. Agar investitsiya salohiyatini oladigan bo'lsak, mana shu birgina 2021 yilni o'zida 18 million AQSh dollariga teng miqdorda investitsiya kiritildi. Investitsiyaning asosiy qismini olib kirayotgan bu Xitoy davlati va Rossiya davlati bo'lyapti. Bular yirik-yirik zavodlar qurish hisobiga to'g'ri keladi. Bundan tashqari kichik sanoat zonalarida ham yosh tadbirkorlar yangi-yangi sohalarni o'zlashtirib, mahsulotlarni chiqarishni boshlashdi. 2021 yilni o'zida Bekobod shahrida yil oxirigacha 5000 ish o'rni tashkil qilinadi. Bugungi kun kelib 4200 ish o'rni yaratildi. Bekobodda xorijiy investitsiyalarni to'g'ridan-to'g'ri jalb qilgan holda amalga oshirilayotgan loyihalar ham anchagina. Masalan, Hindiston bilan hamkorlikda tashkil etilgan farmatsevtika korxonasi yiliga 70 million dona qattiq turdagi onkologik tabletka va kapsula dori vositalari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Loyihani amalga oshirish uchun korxona tomonidan 5.5 million AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya o'zlashtirildi. Bu korxonamizga 2018 yil asos solindi. Bu yerda Hindiston Betadrax korxonasi bilan hamda mahalliy ishlab chiqaruvchilar va
Rossiya bilan qo'shma korxona hisoblanadi. Hozirgi kunda 9 turdagi saraton kasalliklariga qarshi dori vositalar, ya'ni tabletka va kapsulalar ishlab chiqishga mo'ljallangan. Korxonamiz shu kunga qadar 9 turdagi dori mahsulotlarimizni birlamcha ishlab chiqib, uni tekshiruv jarayonlari olib ketilyapti. Oxirgi bosqichlarga yetib keldik. Tez kunlarda korxonamiz to'liq ishlab chiqish jarayoniga o'tiladi. Bu dorilarimizni chet ellarga ham eksport qilish niyatida biz. Hozir shu jarayonlar olib ketilyapti. Hozirgi kunda bizda 17 xodimga ishchi o'rinlar yaratilgan. To'liq ishga tushganimizdan keyin 50-60 ga yaqin ishchi o'rinlari mavjud bo'ladi. Hozirgi kunda bizning korxonamiz barcha uskunalar va jihozlar bilan ta'minlangan. Bizda hozir granula, ya'ni poroshoklari, xomashyoni granula qilib beruvchi apparatlarimiz, aralashtirib beradigan apparatlarimiz bor. Keyin tabletka press apparatimiz bor. Undan tashqari ustiga qobiq bilan qoplanadigan kouter apparatlarimiz bor, mavjud. Keyin quritish apparatlarimiz bor. Kapsulalari blisterga joylab beradigan apparatimiz bor. Keyin kapsulalari bankalarga joylashtiradigan apparatlarimiz bor. To'liq turdagi hamma uskunalarimiz bor. Tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tgandan keyin bizni tadbirkorlarimiz juda ham bir boshqacha shijoat bilan jon kuydirib ishlashni o'zlariga maqsad qilib qo'yishdi. Bundan tashqari mana biz o'zimiz ham qator shu tavsiyalardan keyin tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazyapmiz, suhbatlashyapmiz. Tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Import o'rnini bosuvchi o'tga chidamli g'ishtlar, trubkalar, qorishmalar bilan ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanadigan Qirg'iziston bilan hamkorlikda ish yurituvchi qo'shma korxona rahbari, Bekobodlik tadbirkor Vladimir Bugayenko tadbirkorlar bilan ochiq muloqotda ishtirok etdi. Мне посчастливилось присутствовать на встрече. Tadbirkorlar bilan uchrashuvda ishtirok etish baxtiga muyassar bo'ldim. Bu uchrashuv bizning ishimizda katta yutuqlarga turtki bo'ldi. Mana hozir ulkan rejalar qilyapmiz. Korxonamizni modernizatsiya qilib, yil yakuniga qadar sement zavodlari uchun o'tga chidamli yana yangi mahsulotlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Bugun tadbirkorlik faoliyati uchun katta erkinlik berilgan. Imkoniyatlar cheksiz. Ulardan o'z o'rnida unumli foydalanib ishlash, faqat ishlash kerak. Menga o'zim yaxshi ko'rgan sohada ishlash va ilmiy izlanishlar olib borishim uchun barcha imkoniyatlarni bergan davlatimizdan, xalqimizdan minnatdorman. Men hamma maqsadlarimni amalga oshirdim. Orzularim ushaldi. Я получил всё, что о чём я мечтал. Korxona tomonidan bugungi kunga qadar 1,5 ming AQSh dollari miqdorida to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiya o'zlashtirilib, 63 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan. Bu turdagi mahsulotlarni ishlab chiqaruvchi boshqa korxonalardan farqli o'laroq, bu yerda xomashyo sifatida faqat O'zbekiston mahsulotlaridan foydalaniladi. Korxona rahbari, texnika fanlari doktori Vladimir Bukayenko o'tga chidamli mahsulotlar uchun sifatli qorishma tayyorlashning texnologiyasini yo'lga qo'ygan. Ilm-fan va ishlab chiqarish jarayonlarini hamkorlikda olib borilishi korxonani muvaffaqiyatli ishlashi uchun asos bo'lyapti. Hozirda korxonada yiliga 350 tonna o'tga chidamli g'ish, 70 tonna po'lat quyadigan stakanlar, 60 tonna o'tga chidamli beton kabi jami 12 milliard so'mlik 2,5 tonna qorishma ishlab chiqarish faoliyati yo'lga qo'yildi. Korxonamizda 30 dan ortiq metal quyish sohasi bo'yicha o'tga chidamli mahsulotlar ishlab chiqaramiz. Valyutani saqlab qolish maqsadida biz chetdan narsa olib kelmaymiz. Chetdan o'zimizdan chiqqan mahsulotlarni o'tga chidamli sifatli mahsulotlar qilib kombinatlarga beryapmiz. Bizda hozircha 86 ta ish o'rni bor. 500 ming dollarlik kredit olmoqchimiz. Bundan-da ish o'rinlarini ko'paytirib, ish hajmlarini kengaytirish niyatidamiz. Mana shu yerda 3 yildan beri ishlayman. Ishxonada ishchilar uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Oshxonamiz bor, tushliklar beriladi. Yuvinish xonalarimiz bor. Ishxonam uyimga yaqin. Yo'lkira qilmayman. Shunday kelaman velosipedda. O'z vaqtida oyligimiz beriladi. Oyligimiz ko'payadi, bayramlarga mana pul beriladi. Ikkita qizim bor.
Otamiz zavodda ishlaydi. Mashg'ulotda ishlaganimda ro'zg'orim bemalol yetadi. 2021-yilning 9 oyi davomida 25 ta eksportyor korxonalar tomonidan 8 ta xorijiy mamlakatlarga: Italiya, Germaniya, Rossiya, Ukraina, Xitoy, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston davlatlariga 10 million 500 ming AQSh dollari miqdoridagi mahsulotlar aynan Bekobod shahridan eksportga chiqarildi. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlik mamlakatimiz iqtisodiyotining ustuvor yo'nalishi etib belgilangan. So'nggi 5 yilda bu sohani rivojlantirishga qaratilgan 2000 ga yaqin qonun, farmon va qarorlar qabul qilindi. Ortiqcha tekshirishlar, naqd pul, valyuta va xomashyo bo'yicha ko'plab cheklovlarga barham berildi. Bunday qulaylik va imkoniyatlar natijasida yangi subyektlar keskin ko'payib, avvaldan ishlayotganlari faoliyatini kengaytirmoqda. Oxirgi 5 yilda tadbirkorlar soni qariyb 3 baravarga oshdi. Ko'p ishbilarmonlar o'z biznesini butun mamlakat miqyosida kengaytirib, minglab ish o'rinlari yaratib, nufuzli yirik kompaniyalarga aylandi. Ichki va tashqi bozorda o'z nufuzi va brendiga ega tadbirkorlar sinfi shakllana boshladi. Bu jarayonlarda aynan Toshkent viloyati tadbirkorlarining ham o'ziga xos o'rni bor albatta.